Yalpi majlis davomida munozarali mavzulardan biri oila kodeksiga o'zgartirish kiritish to'g'risidagi qonunni qayta ko'rib chiqish masalasi bo'ldi. Ma'lumki, tibbiy ko'rikdan o'tgandan so'ng nikohgacha bo'lgan bir oylik muddatni bekor qilish to'g'risidagi qonun loyihasi Qonunchilik palatasi tomonidan qabul qilingan va Oliy Majlis Senatiga yo'llangan edi, biroq Senatning so'nggi yalpi majlisida bu qonun loyihasi rad etildi. Deputatlar bo'lib o'tgan Qonunchilik palatasi yalpi majlisida bunga o'z munosabatlarini bildirib o'tishdi. Yalpi majlisda so'zga chiqqan Mehnat va ijtimoiy masalalar qo'mitasi raisi Mavluda Xarjayeva qonun loyihasini rad etgan Senat xulosasiga to'xtaldi. Tibbiy ko'rikdan o'tgandan so'ng qancha muddatda nikohni rasmiylashtirish mumkinligi ochiq qolgani, nikohlanuvchilarning biri kasal bo'lishi mumkinligi fakti e'tibordan chetda qolgani uchun Senat loyihani qabul qilmagan deydi u. Qo'mita esa Oliy Majlis Qonunchilik palatasidan loyihani qayta ko'rmaslikni so'radi. Mazkur qonunni O'zbekiston Respublikasi Oliy Majlisi Qonunchilik palatasining qayta ko'rib chiqishidan olib tashlash va eng asosiy e'tiborni qaratdikki, mana shu muhokamalar jarayonida ham bugungi kunda aynan oila mustahkamligini ta'minlash, oilaviy munosabatlarni tartibga solish bo'yicha ham qator masalalarni tahlil qilish zarurati borligini. Shuningdek, mana shu komissiyaning xulosasida keltirilgan e'tirozlarni ham chuqur o'rgangan holda, amaldagi qonun hujjatlarini tahlil qilgan holatda biz o'sha qonunchilik tashabbusi subyektiga yana bir imkoniyat bersak. Biroq qo'mitaning bu xulosasi deputatlarning keskin qarshiligiga uchradi. Senat rad etgandan keyin buni muhokama qildik, hammasini shu hammasi ular aytgandek to'g'ri deb baholashyapti. Shuning uchun bu muhokama qonun o'sha maromiga yetayotganda, takomilligiga yetayotganda bizni ishontirishayotganda, shu qonun loyihasi kun tartibiga qo'yilib, yalpidan o'tayotganda shu e'tirozlar boshqalar bilan bizga aytishmadi yoki aytilgan bo'lgan taqdirda ham o'zlarining pozitsiyasini o'shanda himoya qilishdi. Qonun loyihasini hozirgi bu qo'mitaning bu pozitsiyasini men noto'g'ri deb hisoblayman. Deputat Alisher Hamroyevga ko'ra nikoh bu bitim. Bitim tuzish esa har bir fuqaroning erkin huquqi. Vaqt chegarasini qo'yish noto'g'ri. Ammo ikki palata o'rtasida ziddiyat bo'lmasligi uchun qo'mita xulosasini qabul qilish kerak dedi u. Senat aytayapti bu yerda. Mana shu men tanishib chiqdim. Bu yerdagi o'sha ijtimoiy munosabatni to'liq o'rganilmagan ijtimoiy munosabatlarda hali bu qonun joriy etganda boshqacha munosabatlar kelib chiqishini xavfida ko'rib, keyin Senat qaytaryapti. Hurmatli deputatlar, ikkita palata o'rtasidagi ziddiyat eng yomon ziddiyatlardan bittasi. Kelinglar, qabul qilaylikda, qabul qilib, bu ovoshqatdan ko'rib chiqaylik. Deputat Alisher Qodirov esa qo'mita xulosasiga shikoyat bildirganlarga hurmat bilan masala mohiyatini tushunib, keyin gapirish kerakligini aytdi. Senat qaytargan qonun loyihasini esa prezidentga olib chiqish kerakligini bildirdi. Iltimos, partiya nomini gapirganda hurmat bilan tushunib, nima haqida gapirayotganingizni bilib gapiringlar. Doniyorga ham taalluqli, Zafar aka sizga ham taalluqli. Lekin bu yerda hozir nikohni qayd etish bilan bog'liq bo'lgan chalkashliklarni bartaraf etiladigan qonunni qaytaryapmiz Senat. Biz hozir Senat fikriga umuman qo'shilmaymiz. Mana bu yerda kerak bo'lsa to'g'ridan to'g'ri prezidentga javob chiqishimiz kerak. Himoya qila oladigan tizimimiz bor bu yerda. Alisher Shanazarov endi ko'raylik, ularni ham davlatlarni bir taqdim ko'raylik deb taklif qilyapti. Men qo'shilmayman. Biz to'g'ridan to'g'ri prezidentga chiqish institutidan foydalanishimiz mumkin hozir bu yerda. Men qo'mitaning fikriga umuman qo'shilmayman. Bu yerda iltimos, bir-birimiz bilan gaplashayotganda hurmat qilib gaplashaylik. O'yin emas bu, bozor emas. Shunday qilib qo'mita xulosasini deputatlar rad etdi. Oila kodeksiga o'zgartishlar kiritish bo'yicha loyihani deputatlar to'g'ridan-to'g'ri prezidentga yuborgudek bo'lsa, ular bu vakolatidan tarixda birinchi marta foydalangan bo'ladi.